10 600 dollarga mana shunaqa tiniq, ideal состояние turgan Sentrachani ko'rsatamiz. 2021-yil, 140 000 ekan, benzinga yurgan. Mana, сиденька larigacha yangi deb turibdi. Holatlari вообще ideal turibdi. Magnitofon, mana, родной magnitofon. Mana, ustida plyonkachalar ham ko'chmagan. Malibu bar, Porsche rul bor ekan. Orqa ko'rinishlari. Moshinchamiz benzinga, to'rtta yangi pachka balon qo'yilgan. Oldi ko'rinishlari, mana. Aloqaga chiqaverasizlar. Narxi 10 600, 126 million so'm so'mda. To'rtta yangi baloni bor, propan gaz, to'rtinchi поколение propan gazlari bor. Tunel datchiklari ham qo'yilgan ekan, pultlarini ishlatib olsanglar. Bitta mana shu крыло sida краска si bor. Aloqaga chiqaverasizlar. 2021, avtomat, люк, ABS diskalari bilan tayyor. Malibu bar qo'yilgan, propan gaz qo'yib beriladi. Propan gazi ham yo'q, benzinga, motorlari ochilmagan. Shunday holatdagi moshinchamiz 10 600, bankka 10 million bosh to'lov puli bilan chiqarib beramiz.